Салом, Jalan Asatullayev, APG, PUBG. PUBG? PUBG demoqchi edim. O'zbekistonda gaming rivojlangani sari PUBG Mobile o'yinining reytingi tobora oshib bormoqda. Menimcha butun dunyoda PUBG ni eng ko'p o'zbeklar o'ynasa kerak. O'tga qarasangiz ham PUBG, botga qarasangiz ham PUBG. Hattoki qizlar ham PUBG o'ynashyapti. Вот что значит гендер тенглиги. Ва биз бундан хурсанмиз. Айниқса ман. Нимага дейсизми? Jo'rtdagi. Lekin PUBG Mobile o'yinini ko'proq kompyuterda emas, telefonda o'ynashadi va bilmadim. Menga qiyin. Menga kompyuter o'yinlarini kompyuterda klaviatura, mishkada o'ynagan qulayroq. Lekin men bu men, siz bu siz. Nima dedim? Kompyuterda o'ynagandan keyin o'yiningizni stream qilishingiz mumkin. Bundan tashqari yana qanaqadir grafikani ustuvorligi bor. Keyin klaviatura, mishka baribirga ham o'yin uchun boshqacha. Menimcha bu men old school gamer bo'lganligim uchun bo'lsa kerak. Zamon baribirga ham yoshlaniki va yoshlar hozirgi kunda ko'proq sensorni texnologiyaga o'rganishgan. Xo'p, shunaqa ekan. Unda telefondan qanaqa qilib stream qilish mumkin degan savol sizda tug'ilgandir. Mana hozir umri bilan bergan bo'lsin. Ochig'ini aytsam, bu savol menda ham tug'ildi va men loyihamizni mana shu sonini aynan shu mavzuga bag'ishlashga qaror qildim. Avermedia'dan Life Gamer Mini. Nimaga aynan mini bilasizmi? Bu 130 dollar turadi, oddiysi 175 dollar. Shunda 45 dollarga farq qotgan ekan. Va farqi faqatgina bu Full HD oladi, kattasi 4K oladi. Endi qo'pol qilib aytganda 50 dollar sarf qilib turib, 4K versiyasini olishdan foyda bormikan? Birinchi navbatda sizning internetingiz 4K stream qilib bera oladimi? Uztelekomga alangali salomlarimizni yetkazib qo'yamiz. Xullas, siz bozorga borasiz, menga karta zahvata kerak deysiz, sotuvchi bo'lsa sizdan ortiqcha 45 dollar ishlab olish uchun sizga "Oke, bunisi bo'lmaydi. Bu Full HD, sizga 4K kerak" deydi. Va siz yeb qo'yasiz. Nima yetmaydimi? Chunki sizning ham internetingiz 4K streamni tortmaydi va tomosha qilayotganlar ham sizni hech qachon 4K da tomosha qilmaydi. Funksiya faqatgina 4K qo'shilganligi uchun bor. Xo'p, o'zi karta zahvati nimaga kerak? Hozir bu bola ko'p gapirayotdi-yu, lekin buni nimaligini tushuntirib ham bermayapti, deyotgan bo'lishingiz mumkin. Men sezib turibman. Bu kichkina ekanmi? Men o'ylagandan ancha kichkina ekan, lekin. O'sha kun yetib keldi, do'stlar. Endi siz telefoningizdan ham stream qila olasiz. O'zi aslida bu karta zahvati konsollar uchun mo'ljallangan. PlayStation, Xbox, Nintendo. Lekin hozirgi mana bu yangi versiyalarida biz bemalol telefondan ham stream qila olamiz va komplektimizni tomosha qilamiz. Качество сборки так себе. О, USB кабель зато сыпатли. Оплётка qilingan. Кстати, har doim e'tibor bering. Mana mashaqa oplyotka qilingan kabellar har doim mustahkam bo'ladi va uncha-munchaga chirib, haligi uzilib yo'q bo'lib ketmaydi. Yaxshi. Munchong qinimachkongon. Mutimachkongonka. A. Tushunmadim hozirga. Boshqa hech narsa yo'q. Konfiguratsiyasi haqida gapiradigan bo'lsam. Так, bu yerda передача данных, ya'ni разрешение Full HD, ammo 60 kadr v sekundi. To'g'ri, agar siz Rossiyada bo'lsangiz, Amerikada, Yevropada bo'lsangiz, umuman O'zbekistondan tashqarida bo'lsangiz, internet yaxshi davlatlarda. Siz 4K sini olib turib, uni ishlatsangiz bo'ladi. Qanaqa versiyalari borligini albatta Overmedia ni o'zini rasmiy saytidan ko'rib olishingiz mumkin. Yoki APG, APG, UPG, UPG qanaqa o'zi? Rebranding, mebranding qilsanglar bo'lmaydimi? Xo'p, 130 dollarga sotib olsam deylik. Bu telefoningizdan stream qilishni ham biladi. Keyin yana nima qilishni biladi? O'zi stream qilayotganda kompyuterdan qilasizmi, konsoldan qilasizmi? Stream sizni konsolingizni, kompyuteringizni bir o'rtacha 20% kuchini sarf qiladi. Ya'ni sizni kompyuteringiz yoki konsolingiz qayta bir 80% ga ishlab beradi. Bu FPS ga juda ham qattiq ta'sir ko'rsatadi degani. Mana bu karta zahvati esa mana shu ketqizayotgan kuchni o'zini zimmasiga oladi. Ya'ni konsoldan stream qilayotganingizda konsolingizga nagruzka tushmaydi. Hamma nagruzkani bu o'zini bo'yniga oladi, ya'ni dekodirovaniye. Va bugungi kundagi eng asosiy mavzuimiz bu mana shu kichkinagina qurilma sizni telefoningizga o'yinni internetga stream qila bera olishi. Yana buni bitta katta plusi shundaki, bir xil konsollarda zashita turadi. Так, Nintendo Switchda zashita yo'q, PS Store da bor zashita, lekin uni bemalol o'chirsangiz bo'ladi va Xboxda zashita жёсткий.
o'zi konsollarga zashita nima kerak? O'yiningizni stream qilishga zaprat emas. Siz именно konsol yordamida qanaqadir servislardan serial ko'rayotgan paytingizda uni yozolmasligingiz uchun o'tta определённый защита qo'yilgan bo'ladi. Ayniqsa buni o'zini programmasi yordamida hech qanaqa zashitalasiz stream qilsangiz bo'ladi. Va bu degani seriallarni devoral yozasiz bo'ladi degani. Bizda baribirga ham hamma servisda o'g'irlangan kontent qo'yiladi. Lekin buni xarid qilishdan oldin albatta kompyuteriy sistemaning требованиясiga tushadimi yo'mi buni tekshirib ko'ring. Ayniqsa o'zini saytida. Agar o'zini saytiga kirishga erinsangiz, mana shu video ostidagi opisaniyada yozib qoldiramiz. Aynan mana shu model. Nimagadir komplektda HDMI chiqmadi. Keling, bizani bu studiyamizda eksperiment qilib, buni test qilib ko'rishga imkoniyat yo'q. Buni telefonga ulashim uchun menga переходник kerak. Va men переходникам. Во, кстати. Bu Type-C-ku. Qanaqa qulayman endi men buni iPhone-ga. iPad-ga qulayman. Yana Avermedia'dan webkamera ham oldim. Live Streamer Cam 313. Так, bu konfiguratsiyasi bo'yicha adashmasam Full HD kamera. Nimadir. Sinab ko'ramiz. Xabardorlar, biz testga tayyormiz va buning uchun biz AppGener showroomiga tashrif buyurdik. Ketdik. Birinchi navbatda maslahatga kommutatsiyani ko'rsataman. Ya'ni, hozir mana ko'rib turganingizdek, biz planshet qo'yladik. Planshetdan сразу переходник ketyapti. Переходникдан HDMI кабель. Кстати, мама переходник оригиналны алган эле яхшы. Вот там HDMI кабель сразу кетип отты. Авермедиан өзіге. Яни инге улеймиз. Ин. То есть кириш. Кириш кулеганымыздан кейін сразу USB кабель комп өзіге кетип отты. Юрили мана орқа тарафын көрсетемін. Комп орқа тарафы. Яни кейс орқа тарафыга. Желательно орқа тарафыга улеган эле яхшы, чунки поток бутты күчлирок. Мана бизани кабелимиз мана бу ерде USB 3 kulab qo'yganmiz. Mana ko'rib turganingizdek, oddiygina kommutatsiya, ya'ni shunchaki через переходник Avermedia'ga, Avermedia'dan kompga ulanyapti USB ga. Eng muhimi, sizga to'g'ri driver va utility usunovka bo'lgan bo'lish kerak. Ya'ni, sizga mana shu dasturchi juda ham kerak. Ya'ni bu dasturchaning nomi Red Central Tor deb nomlanadi. Mana shu dastur sizni Apple brendiga tegishli bo'lgan devaysingizga stream qilish imkoniyatini yaratib beradi. Agar bu utilita bo'lmasa, men bilmayman, utilitami, drayverimi, programmami, bu xullas mana shu programmacha bo'lmasa, sizni Apple mahsulotingiz ulanmaydi. Bundan tashqari mana shu yerda mana nastroykaga kirsangiz, programma zapis qilib nastroyka qilgandan keyin Live Gamer Mini chiqqandan keyin uni tanlab turib, mana shu yerda ko'rayotganingizga HDCP funksiyasi bor, ya'ni bu zashita, ya'ni bu himoya hisoblanar ekan. Mana shu himoya yo выключенный, yo включенный turish kerak. Bilmadim, bir xil kompyuterlarda выключенный turganda ishlayapti, bir xil kompyuterlarda включенный turganda ishlayapti. Shuning uchun просто shu joyini o'ynab ko'rasizlar. Sizlarga bu как бы APG'dan kichkinagina lifehack. Bir marta ustanovka qilib qo'yasiz, shu bilan qotadi. Ko'pchilik OBS'da stream qiladi. Mana shuning uchun biz OBS misolida ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizdek, OBS bizani iPad'imizni hech qanaqa muammosiz ko'ryapti. Va biz hech qanaqa muammosiz uni use qilishimiz mumkin. Kelinglar, shunchaki prosta PUBG o'yinini yoqib ko'ramiz. Endi agar siz planshetda o'ynaydigan bo'lsangiz, men sizga albatta bitta podstavka qo'yib qo'yib o'ynashingizni maslahat beraman, chunki men bir razyumini baribir ham o'ynab qolishim mumkin va kelajakda iPad'ingizga qanaqadir shikast yetishi mumkin. Shuning uchun men albatta sizga podstavka qo'yib o'ynashni maslahat beraman. Agar siz iPhone'da o'ynaydigan bo'lsangiz, unga to'g'ri keladigan переходник olishingiz kerak bo'ladi. No, lekin iPhone'larda ko'proq original переходник talab qilinmoqda, chunki original bo'lmasa yaxshi ishlamayapti. A, original переходник $50 qimmat turadi e'tiboringiz uchun. Mana ko'rib turganingizdek, hech qanaqa muammosiz ishlayapti. Bilmadim, o'ynab ko'ramiz. Hamma kompyuterda nastroykalar har xil ishlayapti. Shuning uchun prosta titkilab ko'rasizlar, yuzi chiqib ko'rasizlar. Lekin kommutatsiya o'zingiz ko'rib turganingizdek, juda ham oson. Xo'p, hamma narsa o'zini na uruvni deydi-yu, ruschasiga qilib aytganda, hamma narsa o'zini yuqori darajasida ishlayapti. Mani o'ldirib ketishdi va bu narsa muhim emas. Endi veb-kameramizni deyam azgina to'xtarib o'tadigan bo'lsa, veb-kamerani ko'rib turganingizdek, mana shunday yopib qo'yadigan joyi bor. Bilasizmi nima kerak bo'ladi bu narsa? Xo'p, buni ochib qo'yib, bemalol u yoqqa bu yoqqa to'g'rilashingiz ham mumkin. Kamera Full HD разрешение va 30 kadr v sekundu syomka qilish yoki bo'lmasa streamit qilish imkoniyatiga ega. Ranglarimiz ko'rib turganingizdek, juda ham zo'r, ya'ni balans belova va umuman цвета коррекция, orqadagi fonni razmytiyasi, ya'ni blur nazar tutaman, hammasi joyida. Shuning uchun bilmadim, agar siz 4K stream qilmasangiz, sizga mana shu device
mashinada yetadi. Agar siz Torka stream qilmoqchi bo'lsangiz, albatta Torka uchun biz alohida, ya'ni Avermediadan mana shu karta zahvatani siz uchun obzor qilib beramiz. O'rtoqlar, bizda konkurs, ya'ni APG'ni an-anasiga sodiq qolgan holda biz obzor qilgan mahsulotlarimizni konkurs orqali sizga sovg'a qilamiz. Bu safar ikkita g'olibimiz, ya'ni birinchisiga biz albatta Leaf streamer камерасы, яғни веб-камера 313 деген моделі. Икінші ғорбымызге есі біз Avermediadan Leaf Gamer Mini, яғни GC311 моделіні сауға сұфатыда тағдым етамыз. Шыншаки бізні Инстаграмдагі сахифамызге обуна болып тұрып, өзіңізді үшті достыңызды белгілешіңіз керек болады. От үштіден кем болыш керек емес. Ана үшіндегені фақат кені сіз конкурсымызды іштірақ етші имкониятыға еге боласыз. Сау болы. Кстати, Ортола, гейминг деганымге, ман алохида канал ачтым. Каналның номы Мистер Джокер. Ва бу каналда сіз айнан геймингге багышланган сифатли контенттан бахраманд болушыңыз мүмкін. Қопол қылып айтқанда, Котты Болланы каналы. Ссылка изохларда. Отамыз, подписка боламыз. Қолдап-қуаттаймыз. Мазда қыламыз. Хош, кичкенегіні хулоса қыладыған болсак. Mahsulot o'zini narxiga zo'r. Qo'pol qilib aytganda, telefondagi o'yinni internetga stream qiladiganlar uchun must have device. Kстати, o'zingiz ko'rdingizlar, programna obezpecheniyasi ham zo'r. Men bunaqa katta rezultat kutmagan edim. To'g'risi, meni qoyil qoldirdi Area Central Tor приложениесі. Nafaqat tashqi device, konsol, telefon, balki o'zingizning kompyuteringizdagi o'yinlarni ham bemalol stream qilsangiz bo'lar ekan. Kamchiligi, komplektida hamma narsa yo'qligi. Endi baribir ham odam bitta device sotib olgandan keyin unga dополнительный narsalar olishib, biroz odamni o'ylantirib qo'ydi. Endi 4K versiyasini $45-$50 qo'shib olishga arziydimi, yo'qmi degan savol bu albatta o'zingizning ichki perfeksionizmingizga va bizani internetimizga bog'liq bo'lib qoldi. Qayerdan optimal narxga olsam bo'ladi degan savolingizga men faqat APG deb maslahat bera olaman. Nimaga APG? UPG, UPG. Kim qana xolasa shunaqa aytadi xullas. Chunki O'zbekistonda gaming bo'yicha APG номер 1. Babirga вот, холи ислама, холам ислама. АПГ номер один. Ман бекордан бекорге хаман арзан улыдан омиман. Бірінчидан сервис, икінчидан гарантия, учинчидан узын ишіні біледіген болды. Видео қамбасы лайк босын, коммент езін ва обуны болын, ва достарыңыз гулашын. Сіздер білен Жалан Асетулаев хамда АПГ узлайықасы болды. Корш күнче!